Har bitta poliklinikada shifokor oldi xonasi yaratilgan, ya'ni u yerda shifokor o'tirmaydi, u yerda patronaj hamshirasi bemorni genetik omillari, ya'ni ota onasida diabet kasalligi bormi, bemorda ortiqcha vazn bormi, arterial qon bosimi oshganmi, qondagi qand oshganmi, o'lchab tayyor anketani shifokorlarga olib kiradi. Bu degani poliklinikadan kirgan har bir inson skriningdan o'tkaziladi. Va hozirgi kunda 2022-yildan 2024-yilga kelib qandli diabet soni nisbatan oldingiga nisbatan bir necha barobarga oshganligi, oldin hech qachon e'tibor berilmagan diabet oldi holati ko'pligi hamda semizlik bilan hisobga olish rivojlandi. Ya'ni oldin hech qachon inson o'zi "Man semirib ketdim" deb poliklinikaga chiqib murojaat qilmagan. Hozirgi kunda skrining o'tkazilishi natijasida semizlik bilan insonlarga tavsiya berilyapti, ya'ni ozdirish mumkin holatlar tushuntirilyapti, parhez tushuntirilyapti, sport bilan shug'ullanish tushuntirilyapti, insonlarga to'g'ri ovqatlanish tushuntirib, ularga kerak bo'lgan holatlarda preparatlar buyurilyapti. Albatta, endokrinolog nazorati ostida insonlar ozishga harakat qilishmoqda.